Assalomu alaykum aziz qadirdonlar, hamyurtlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi yaxshi o'tirmayotganlarni bilaman. Sabab bu bir Alloh ne'mati. Mana sovuqlar tushdi. Mana zo'r, bu ham bir kerakli narsa. Yerga maza, mana qor hamma yoqda. Allohimga bu yerda shukr. Baribir shukr deb qo'yaveramiz. Bir joyda ikkilanib qolaman. Nechinchi asrda yashayotganimizni esimdan chiqarib qo'ydim. 3-chi asrmi, 4-chi asr? 5-chi asr. Nechinchi asrdamiz o'zi eslolmayapman. Sababi shu paytlar menimcha shunaqa o'tirilgan uylarning ichida svet, gaz bo'lmagan, internet bo'lmagan. Umuman hech qanaqa ishlar bo'lmagan. Zo'r. Malatsi. Gapiro. Свет, газ. Я вас люблю. Так держат. Босили газ. Молодцы. Зор. Жилиан, если холод и ганшли, вот. Халк, дуас, я ковастыла. Я пью. Молодцы, рахмат сэлэг. Уртола, так, митан асан, я чесим нан шапкопты. Мам бы видео мрачат танки ген. Ай, чу сузы балам, ишлэ товар бу. Ишлэ дишмады бойло. Хуллас, бу видео танки ген, так, газ, свет, кеп коса. Men de bop qolmasam bu narsa. Ber yormanglar. Svet gaz bizga kerak emas. Tushundinglar? Kerak emas. Biz mazza qilib o'tiramiz. Mazza. Rahmat sizlarga. Bermanglar, bizga kerak emas gaz, svet kerak emas. Quyoshni ham to'sib qo'ysanglar zo'r bo'lardi. Osha qanaqadir yo'l yo'qmi quyoshni to'sib qo'yish? O'ylab topaylik shuni. Ma qo'yasham kerak emas bizga. Nima kerak?